Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bugungi mavzuim, ya'ni mana o'ylab qarasam o'zim o'qishim haqida hech shu rolik qilmagan ekanman. Shuning uchun bugun o'qishim haqida qisqacha tanishtiradigan bo'lman. Xudo xolisa endi qayerda o'qiyman, nima o'zim haqida ozgina ma'lumot beraman. Bo'lmasa ketdik. Xo'sh, mening ismim Xamidullayev Mirmohir. Shu endi videoni ko'rayotganlar uchun ben şu halde Shanghai财经 Daşı'da okuyman, yani Shanghai Finance and Economics University. Bu yakta 2016 yıl okuşka kabul kılınken ben, yani hazır ikinci kursman. Saham, halkara iqtisodiyot ve savdo sotiq. Şimdi biz hani okuşta kopra maslaka finans, moliyaga alaqadar fanla otiladi. İkigen bizi de ko'p fakultetim yok. Asosiy fakultetim işte halkara iqtisodiyot ve sotiq. Bank yo'nalishi, kida finans, mashnaqa sohalarda ko'proq, lekin bizani o'qish nufuzi jihatidan Shanghayda birinchi o'rinda turadi, ya'ni shu moliya o'qitishi bo'yicha, shu finans o'qishi bo'yicha yangi shukayotgan o'quvchilar uchun mancha juda ham zo'r fursat, lekin bizda ozgina o'qishsiz sistemasi ozgina boshqacharoq, sal qiyinroq desa ham bo'ladi, chunki hamma tan beradi. Ozgina falla, lekin juda ham chuqurlashtirib yaxshi o'tiladi. Ya'ni fanlardan o'sha birinchi kurs, ikkinchi kursda ko'proq mashi makroekonomika, mikroekonomika, matematika, lineyna algebra, vishcha matematika kelgan. Shu mashinga o'xshagan, shu yokida moliya, mashinga o'xshagan fanlar asosan o'tiladi. O'qishimni qisqacha videorolik qilaman, keyin bugun ya'ni o'qishimda nima joylashgan, qanaqa xullas kichkina mashinaga rolik qilmoqchiman. Xo'sh, endi qisqacha ketman sizlarga, shu nima sababdan aynan Shanghai shahri, aynan nima sababdan aynan mana shu universitetni tanlaganimni aytib beraman. Ya'ni Shanghai shahrini tanlagan sababi, chunki 2014 yilda biz o'sha sayohatga kelganmiz, ya'ni Shanghai, Suzhou, Pekin, kelgan Changchun degan shaharlarga. Mana mana shu shaharlarga kelganmiz, o'shanda biz Shanghai kelib juda ham yoqtirib qolganmiz bu Shanghai, endi men juda ham ko'nglim qolgan shu shaharda va niyat qilganman mana shu Shanghayga kelib men o'qiyman deb niyat qo'yganman. Niyatim xolis ekan, xudoga shu 2016 yilda o'qishga qabul qilindim. Endi nima sababdan aynan mana shu universitetni tanladim? Chunki bu yoshi aytganimda o'zim aslida soha, ya'ni xalqaro savdo sotiq sohasini tanlamoqchi bo'lganman, chunki kelajagi bor va universal sohalardan bittasi. Bu universitetda eng yaxshi mutaxassislar shu yerdan chiqadi. To'g'ri, avvalambor o'quvchining o'ziga bog'liq, lekin ko'pincha asosiy shu Xitoyda ham masalan bu yoni bitirganlar ko'pincha shu davlat ishlarida katta-katta finansga aloqador ishlarda ishlashadi. Biz bilamizki, ya'ni Yevropa davlatlarida ko'pincha ahamiyat beramiz, ya'ni ular velosipedlarda o'qish hududida yurishadi. Bizda lekin ya'ni Xitoyda endi velosipedlar hozir ommabop emas, chunki velosipedlar juda ham har xil turga tushib ketgan va uni bemalol xohlagan joylardan topa olasizlar. Hozir mana velosipedlar hamma yoqda mana bunaqa qilib yotadida, xullas hozircha bu yoqda hozir shunaqa qulaylik chiqqanki, ya'ni kvadratsikl deydimi, o'sha tokda yuradigan mopedlarda yurishadi, ya'ni bunaqa. Hozir mana shunda biz sayohat qilamiz, ya'ni o'qishim hududini, manzaralarini mana shunda birga borib ko'ramiz. Ketdik.
Assalom, qisqacha shu Xitoy universiteti va Madaniy tashvini, ya'ni qisqacha ko'rinishini namoyish qildinglar va sizlarga o'qitadigan umiddaman. Xohlasa, endi kim mana shu universitetga kelayotgan bo'lsa, bemalol ana endi bilasizlar nima qayerda joylashganligini yoki da manzarasi, nima bu o'qish uchun manzara endi baba men uchun muhim deb o'ylayman. Ya'ni atrof muhitingiz. Shuning uchun hammaga omad ishingizda, xohlasa agarda kelsangiz yaxshi deyiladi, ko'rishguncha omon bo'linglar. Rahmat katta.